Toshkent viloyatining Parkent tumani deganda ko'pchilikning ko'zingiga asal va uzum kelishi tayin. Xo'p, uzumchilik tarixi qay darajada? Parkent tumani qachondan boshlab uzum yetishtirishni boshlagan va aynan bugungi kunda O'zbekistonning uzumchilik eksportida Parkent tumanining aynan Zarkent qishlog'ining hissasi qay darajada? Daryo o'z internet nashri jamoasi aynan shu holatga, shu vaziyatga aniqlik kiritish maqsadida uzumchilik va uzumchilik tarixi xususida hikoya qilishga harakat qiladi. Yaxshi opa, assalomu alaykum. Biz aynan Parkent uzumi deyilgan paytda, ko'pchilik Parkent deyilgan paytda hammani ko'zingizda shu uzum gavdalanadi. Lekin biz Parkent uzumi xususida surishtirgan paytimizda Gavhar opa deb birinchi anaqa lider sifatida siz aytishdi-da. ya'ni ko'pchilikka Parkent degan paytda uzum ko'z oldiga keladigan bo'lsa, Parkent uzumi deyilgan paytda ko'pchilikni ko'z oldiga va aynan eksportchi sifatida uzumni ko'p yetishtiruvchi sifatida siz kelar ekansiz. O'shaning uchun biz bugun sizni suhbatingizga olishga harakat qilamizki, qancha yildan beri uzumchilik bilan shug'ullanasiz va aynan bugun aynan Gavhar opa deb shunaqa bir tanishishingizga sabab bo'lgan mehnatingiz xususida qisqacha gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Parkent uzumlari haqiqatdan ham brend, hozir bunda tanimagan odamning o'zi yo'q. Mana 2 yildan buyon uzumchilik festivalida ham 30 dan ortiq chet davlat delegatlari kelib, vakillari kelib qatnashib, uzumimizni yetishtirayotgan magizlarimizni, yetishtirayotgan vino mahsulotlarimizni ko'rib, albatta tan berishdi. Hayratda, ha, albatta. Bugungi kunga kelib, hozir 2006-yildan buyon fermer xo'jalik faoliyatimiz yuritiladi. 25 gektar bog'zorimiz, hosilli bog'zorlarimizda mana ko'rib turganingizdek har xil uzumlarni yetishtiramiz. Hozirgi kunda eksportbop mahsulotlarimizni mana shu bugungi kunda bozorlarimizda muzlatgich xonalarimizga eksport uchun terim boshlangan. Uzumchilik sohasini o'zi asoschisi mana otam Tojoy Rizoyev, O'zbekiston qahramoni, usta bog'bon, ular birinchilardan bo'lib shu Zarkent qishlog'ida lalmi yerlarda shu uzumlarimizni yetishtirgan, oxirgi uzumlarini yetishtirgan uzumlari mana shu Rizomat ota uzumlari bo'ladi. Bu Rizomat ota uzumini navi o'zi Amerikada tashkil topilgan, Amerikadan Rizomat ota Musa Muhammedov degan qibrayli usta bog'bonimiz olib kelib, Shredderda yaratgan kishi bo'ladi. Shredderdan olib, mana otam lalmi yerga, ya'ni tog'li hududga tepiga olib chiqib kelib ekib navini yaratgan va hosilga olib kirilgan birinchilardan mana suvsiz yerlarda bozorlarda yetishtirilgan hosil mana shu bo'ladi. Ularni ishlarini hozir mana ko'plab shogirdlari, ko'plab brigadirlari o'sha davrda ishlangan, SSR davrida ham baribir ishlangan, ular keyin mustaqillik davrimizda mana ishlangan ko'pchilik davom ettirib kelyapti. Shular miqyosida men o'zim ham shu narsani hozirgi kunda farzandlarim bilan birgalikda davomlatib kelyapman. Ikkita o'g'lim, ikkita qizim bor. O'g'illarim kattasi davlat ishida ishlaydi, kichkinasi o'zim bilan birgalikda shu uzumchilik bilan shug'ullanib kelyapti. Hozir haqiqatdan ham bu uzumni ko'rgan odamni ishtahasi ochiladi, ko'zi quvnaydi-da, chunki shunaqa bir chiroyli uzumlarni nima qilyapsiz, yetishtiryapsiz va biz bugun sizni mana shu tadbirkorligingizmiz, uzumchiligingiz bilan bir batafsil tanishsak, uzumchilikni umuman yetishtirish sirlari, qachondan beri o'sha Parkent uzumini tarix xususida bilganlaringizni biz bilan o'rtoqlashishingizni degan umiddamiz. O'rtoqlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Daladan uzib, xaladenikka olib ketishga tayyor. Xaladenikka olib ketish uchun tayyor qilishyapti. Nechi kishi ishlaydi endi bu yerda? Ko'p bo'la dehqonlarim, 30 ta oilaviy pudratchilarim bor qo'limda. O'sha 25 gektar yerimda 30 ta oilaviy pudratchilar birgalikda ishlaydi, men bilan birga. Hosili tengma-teng 50 ga 50 oladi. 50 ga 50 olsa? Qoyil, daromad zo'r ekan. Zo'r. Demak, o'sha xudo xolisi zo'r. Shu yerda yig'ishadi, xuddi mana shu shaklda tayyorlab, keyin muzlatgichga ketadi. Qarab endi mana qarang, savol tug'iladi, ko'pchilikda baribir.
Mana shu uzum, mana shu tarzda, mana shunaqangi bir hosilga kirish uchun tok ekilganda, mana shunaqangi hosilga kirish uchun masalan taxminan qancha xarajat qilinadi? Tok bitta tokda qanchadir uzum qancha yetishtiriladi? 4 yilgacha faqat tok ko'chat boqiladi. Ha, demak, tok ko'chat o'zi 4 yil boqiladi. Nishoniga kiradi. Aha. Nishoni birinchi hosillarni beradi 5-chi yiliga. 5-chi yildan boshlab. 5 yilda nishoni beriladi. 5-chi yil nishoni olamiz, 6-chi yil hosilni olish boshlaymiz. Qarang, bu lalmi yer bo'lsa, lalmi mana ko'rib turibsiz, hech qanaqa suv ichmaydi bu yerlar. Buni oziqlanish qanaqa bo'ladi? O'sha 4 yillik ko'chatni oziqlanish. Kuz qishda. Kuz qishda faqat. O'sha yomg'ir hisobiga. Yomg'ir ozgina endi ishqorlik dorilar ham berilamdi, unaqa ko'p emas. Yosh topga berilmaydi, kattalarga. Ha. Bitta ko'chatdan qancha uzum olsa bo'ladi taxminan? Bitta kishmishni bir tup ko'chatidan 40-45 bosh uzum olinadi. Kiloga hisoblaganda qancha o'shanda? Yarim kilodan bo'lganda ham 20-25 kilo bo'ladi. Ha, demak, bitta ko'chatda 20-25 kilo. Yarim kilodan o'rta hisoblayman. Endi boshini mana hozir ko'rdingiz, boya ko'rsatdim, katta-katta. Maydalari ham bor orasida. Endi 40 tasini hisoblaganda ham o'sha 20 kiloga to'g'ri keladi. 20 kilo bo'ladi, ha? Bir tupi. Demak, bitta tok bo'ladigan bo'lsa, xuddi shuna hosil bo'ladigan bo'lsa, bunaqa toklardan juda ham ko'p. Gektarlar. Gektarlar. 1 gektardan hisoblaganda taxminan siz mana 25 gektar yeringiz bor-ku. 1 gektarda hosildorlik qanaqa? 1 gektarda biz kamida 15-20 tonna mahsulot olamiz. Kamida. Kamida. Kishmishdan. 2 ta hosil beradi, demak. Bir bitta mavsumda 2 marta hosil beradi. Yo'q. Mana ko'pmi? 1 marta. Bu hozir 2-chi hosil deyapsiz-ku? 2-chi terim. Ha, terim. Terim, adashmang. Birinchi terimni terganmiz, pishganlarini, qorayganlarini, qizillari qolib turadi. Mana orqasi mana qorayib kelyapti. Ikkinchi terim, 3-ta terim bo'ladi. Bo'lib-bo'lib terinadi. Kishmish uval bo'lmaydigan narsa. Buni kishmishi o'zini mana yaxshi olinadi juda ham. Keyin buni yaxshilari soyakki magizga ham yaxshi. Magizimiz bizani parkenti magizlari deganingizda ham go'shtli magiz bo'ladi, qalin. Nima bo'ladi o'sha uzum magizi? Mana shu kishmishdan magiz tayyorlanadi. Soyakki uy sharoitida tomga, qorong'i joyga osamiz, u 3 oyda tayyor bo'ladi. O'zi, magizi o'zi. Bu hozir mana qaychilayotganimizda boshqa uzumlarimizni qaychilaganimizdan keyin hammasini biz vinzavodga beramiz. Atxodini. Ya'ni keyin qaychidan chiqqanini. Magiz kishmishda bo'lsa, hammasini mana shu yoyib magizga quritib olishadi. Vinzavod so'zda gapirib qoldingiz. Mana uzumni vinochilik festivali, Toshkent viloyatida uzumchilik va vinochilik festivali deb alohida urg'u beriladi-da. Umuman mana shu kishmishdan tayyorlangan o'sha ichimliklar, vinolarni o'sha eksporta deymizmi, talab qanaqa, qay darajada bunga? Talab hozir mana oldingi yillari o'zimizning ichki bozorlar bo'lardi. Hozir 1-2 yildan buyon tashqi bozorlar, ya'ni kim eksport jarayonlariga vinolar ham ko'p hozir chiqqan. O'zimizni o'sha mana qora kishmishimizdan kagor uzum vinolari tayyorlanadi. Hamda oq vino bilan qizil yumshoq vinolar tayyorlanadi. O'shalar hozirgi kunda juda ham eksportbop mahsulot. Siz uzumlaringizni mahsulot sifatida, xomashyo sifatida yetkazib berasizlar-ku. Ular bilan ham hamkorlik bor, demak. Ular bilan ham shartnomamiz bor. O'sha vinobob uzumimiz, ya'ni kim bayan shirin uzumimizni har yili shartnoma qilamiz, shartnoma asosida topshirib vino yetishtiriladi ular. O'zimiz ulardan qolganini uy sharoitida musallas deymiz. U qadimgi bobolarimizdan, ota bobolarimizdan qolgan. Ularni ham aholimiz, fuqarolar, dehqonlarimiz yillab saqlaydi. Yerga ko'mib, podvalda yerga tuproqqa ko'mib, 7 yillik, 5 yillik, 4 yillik vinolar yetishtiriladi. Uzumni turgan bitgani daromad ekan-da. Mana shu poyasi deymiz, biz mana kuzda kesamiz, ustiga yopamiz. Bahor boshlanganda mart oyida ochiladi bu narsalarda. Poyani o'zi mana shu anaqasini o'zi Parkent ko'k somsasi bor, bilasizlar buni juda ham yaxshi. Men o'shani boya aytib ham o'taman dedim. 4 ta sezonga, 4 ta faslga 4 xil tadbirkorligim bor. Erta bahordan o'sha mart oyidan boshlab moy oylarigacha ko'k somsa bilan shug'ullanamiz o'zimiz ayollar. Bunga 20 ta 25 ta ayollarni ish bilan jalb qilganman hozirgi kunda. O'zimizdan shu brend ko'k somsamizni, tandir patronlarini yetishtirib, ichki turizmimizni, tashqi turizmimizga ham xizmat qilib kelmoqdamiz. Shu somsalarni yopishda mana shu novdalar bizga asqotadi. Yordamchi. Uval bo'lmaydigan narsalar.
o'zimni har bitta nimasi alohida daromad, alohida pul. Kelavering, keling. Keling. Keling, mana oldimga keling, bularga bitta ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sal pasaytiring, mana. Qarang, uzumlarimizni mana hozir aytayotganimdek, har biri 1.5 kilodan to'g'ri kelganda ham o'rta hisobda bitta tup kishmishimizni bu yilgi hosilimiz xudo xolisa 40 bosh, 45 boshgacha kishmish solgan. Bir tup uzumimiz. Mana, har biri mana mana shunaqa darajada. Hozir kunda yetishtirilayotgan uzumlarimiz lalmi yerlarda yetishiladi, ya'ni kim suvsiz. Hammasi Barkentda, hamma o'sha Zarkent qishlog'ini, uzumzorlarini, hamma dalalarimiz o'sha qirli bormi, adirli bormi, tekisli bormi, hammasi suvsiz yerlarda yetishtiriladi uzumlarimiz. Shu suvsiz yerlarda yetishtirilayotgan uzumlarimizni hozir kunda mana shunaqangi xolodilnik deymiz buni, muzlatgich omborxonalarida o'zimiz saqlab, qadoqlab, eksportga tayyorlab, qish kunlarida eksportga olib chiqib sotamiz. Qavrapozg'iz turgan mana shu muzlatgichingiz hajmi qancha va bir vaqt o'zi qancha uzumni saqlaydi? Hozir mana shu turgan joyimizdagi muzxonamiz 300 tonnalik kameradan, 3 kameradan iborat, har bir kamerasi 100 tonnadan yuk ola oladi. Bularni hozir hammasini kechqurun yuklarimizni olib, sarxil meyvalarimizni, albatta eksportbop meyvalarimizni olib, ichkarida muzlatib saqlab, qadoqlab, 4 oy, 5 oygacha, yangi yildan keyin daje sotishgacha mo'ljallangan muzxona. Saqlab turasiz. Yiliga o'zingiz, har yili o'zingiz qancha uzumni eksport qilasiz? 200-250 tonna uzum eksport qilamiz. Asosan qaysi qo'shni davlatlarimiz Qozog'iston bilan Qirg'iziston ham hozir mana 2 yildan buyon ko'proq talab kuchli bo'lyapti. Asosan Rossiyaning hamma o'lkalariga, barcha o'lkalariga yetib boradi. Biz o'sha statistik ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonda o'sha uzumchilik eksporti o'tgan yili pasayish kuzatilgan uzumchilik eksportidan. Buni sababi nimadan iborat bo'ldi va siz aynan o'zingizni faoliyatingizda kelib chiqadigan bo'lsak, bu eksport pasayishi sizda qanaqa holatlarni keltirib chiqardi? Mana o'zimda hozir 25 gektar hosildor yerim bor, uzumzorim bor. Shu bu yil hosilim juda ham yaxshi, 2 barobar. Oldingi yil 22 yili mana O'zbekiston Respublikasi miqyosida anomal sovuq, mana qishki anomal sovug'imiz qattiq kelganligi uchun respublika miqyosida uzum unchalik yaxshi bo'lmagan. Hosil yaxshi bo'lmagan. Hosil yaxshi bo'lmagan. O'shaning hisobiga eksportimiz past darajada bo'lgan. Hozir bu yil yaxshi, juda ham eksportimiz bu yil juda ham yaxshi bo'ladigan umiddaman. O'zimiz ham mana olayotgan yuklarimiz ham juda ham yaxshi. Ayni paytda O'zbekistonda uzumchilik eksportida o'rni qanaqa va bu yilgi ko'rsatkich bo'yicha, ya'ni bu yilgi hosildorlik O'zbekistonda qaysi darajaga olib chiqishi mumkin? Foiz darajasida. O'rin darajasi oladigan bo'lsak. O'rin darajasida hozir to'p qaysi pog'onadamiz o'zi O'zbekiston hozirgi vaqtda va bu yil hosildorlik bizni qaysi pog'onaga olib chiqadi? Bu yilgi mana o'zimni parametrlaringiz bo'ladi-yu, baribir ham parametrlarim hisobiga 110% foizda bajara olamiz degan umiddaman. Eksportni xudo xolisa yuqori anaqaga chiqadigan niyatda biz. Demak, eksportchilarni reytingida biz ancha yuqorilaymiz. Yuqorilaymiz, xudo xolisa. Mumkinmi buni kirib? Bemalol. Mana shu bu yil hozir mana yig'ayotgan, mana 2-3 kunni ichida hozir 2 kundan buyon yig'ilayotgan yuklarimizni ko'rsataman, kiringlar. Buni xudo xolisa saqlab, eksport darajasida uje klientlar kelgandan keyin olib chiqiladi. Bu hali qadoqqa tayyor emas, faqat muzlatilayotgan narsa. Buni 1 sotkadan keyin o'zi uzumimiz muzlab bo'lgandan keyin ustiga buni dorisi bor, pamperslari bor, salfetka rulonlari bor, qog'ozlari, keyin og'zi yopilib skochlanadi bu. Adenni o'zi tepada mana tayyorlari ham bor. O'sha narsalarni qilingan. Ha, bular uje taxlanyapti, tepadan kelib taxlanib boradi. Mana bunisini bittasini olib ko'rsatishim mumkin sizga. Bu hozir tayyor holatda, faqat skoch uriladi bunga. Xudo xolisa sal mundan yon boshlating, bu yoqqa. Mana hozirga. Mana mana shunday holatda. Hozir mana qarshiga teskari bo'lib yozuv. Ha. Bu dori anaqalarimiz ham saqlaydigan dorilarimiz, bandlarini o'zini yaxshi holatda saqlaydigan narsa. Bu aytayotganim o'sha salfetka, quruq salfetka qo'yamiz, dorisini juda yaxshi saqlab berishi uchun. Shu holatda demak, yangi yilgacha saqlanadi. Yangi yilgacha, yangi yildan ham o'tadi, fevral, mart oylarining oxirigacha uzumimizni bemalol eksport qila olamiz. Xudo xolisa. Endi mana shu muzlatgichlarni qilish,
baribir o'zgarish xarajatlari bor-da. Mana shu o'zgarishlarni hozirgi vaqtda shunaqa sharoit qilish uchun qancha mablag' sarflanadi va aynan bu mablag'lar qancha vaqtda o'zini qoplaydi va daromadga kiradi, daromad qay darajada, shu haqida bir qisqacha gapirib bersangiz. Hozir mana bu muzlatkichni biz 2016 yili hosil ustidan qilingan muzlatkich, mana shu davrdan buyon ishlab kelyapti. Mana prezidentimiz tomonidan yaratilgan shart-sharoitlarni olib qarasak agar hozirgi kunga kelib tomorqachilikni rivojlantirish milliy markazlarida o'ziga qarab 10 tonnalik, 25 tonnalik, 50 tonnalik, 100 tonnalikgacha jamg'arma hisobidan o'sha muzlatkichlarni qurib berish uchun imtiyozli kreditlar taklif qilinmoqda dehqonlarimizga. Xohlasa joylariga, yo bo'lmasam dalani boshlariga konteyner usullarimiz, konteynerlarimizga 24 tonna uzum ketadi. Bitta fura mashina, katta bitta fura mashinani yomkista. O'sha 24 tonnalik uzumni xaladenligini dalani boshiga qurib berishga ham o'zlari kelib, hech qanaqa siz anaqa qilmaysiz, jamg'armani o'zi olib kelib, chetdan kelyapti hamma agregatlari, materiallarini hammasi qurib berishyapti. Qancha mablag' evaziga bo'ladi u? İmtiyozli tarzda var, doğru mu? Ha, imtiyozli tarzda beriladi kreditlarimiz 17,5% asosida 100 milliondan 300 million geçiyor. Aynen. Sizce bana şu 300 tonlar dediniz, hacmi. Bana şu tarzdaki uşa muzlatkichlarni harajatlari qanaqa bo'ladi va bunaqa harajatlar qilingandan keyin bu qancha vaqt o'zini oqlaydi bu harajatlar? Buni hozir agar 300-400 tonnalikka kamida hozir baribir materiallarimiz hammasi chetdan kelgandan keyin valyutada uriladi. 200 ming atrofida, 200 ming dollar atrofida sarf xarajat aylanadi. Uni kamida 5-6 yilda chiqariladi. O'zini oqlaydi. O'zini oqlaydi. Biz demak muzlatkichdan chiqishimiz kerak. Chiqishimiz kerak. Shamollisiz bo'lmasam. Shamollisiz. Yo'q, opa, mana bugun O'zbekistonda ayollarning faolligi juda bir ko'paydi-da, sezilarli darajada. Chunki o'sha gender tenglik masalasi ayollarga juda ham bir imkoniyatlar davlat rahbari tomonidan alohida e'tiborli qaratilayotganligi bu sohani rivojlanishiga turtki beryapti-da. Mana o'zingiz tadbirkorligingiz uzumchilikdan tashqari suvam, nima, to'g'rimi? Va qog'ozni qayta ishlash bo'yicha ham keng qamrovli ekansiz-da. Umuman ayol sifatida, tadbirkor sifatida o'zingiz toliqib charchab qolmaysizmi shuncha ishni amalga oshirishga? Endi biz bitta ayolmiz deb uyda o'tira olmaymiz-da. Uzumimiz hammasi sezoniy, kuz faslida bo'ladigan narsalar. Suvimizga talab erta bahordan kech kuzgacha suv talabi kuchli. O'shaning uchun biz hozir tog'li hududda, mana Toshkent shahridan 1300 metr balandlikdagi tog' hudud bu hozir joyimiz. O'zimda 150 metrda suv skvajini qazib chiqarganman. 150 metrdan chiqardingiz. Suv 150 metrdan chiqqan hozir kunda. Hamma sesanaqalaridan o'tgan talabga javob beradigan suvimiz hozirgi kunda mana endi hozir kuz bo'lganiga sal kamroq mavsum paytida yozda qancha 3 oy bir kunda siz qancha 3 oy o'sha sezon issiq kunlarda chillani kunlarida mana 5 litrli 10 litrli keyin o'sha 25 litrli firma suvlar deymiz o'shalarni talabdan kelib chiqib 2000 3000 donagacha kuniga quyamiz. Va 2000-3000 dona hech kuniga talab bor. Talab bor. O'sha buyurtma asosida og'ir issiq kunlarni issiq pallalarda 5000 donagacha ham tushadi. Bu xuddi mana bu yerdan olinadi suv, to'g'rimi? O'sha 150 metrdan chiqayotgan suv bunga keladi. U 150 metr tashqaridan keladi. Hozir kelib, betdan chiqib ulanib, betda menda 3ta filtr bor. Bu 3ta filtrdan bu suv o'tib tozalanib 2ta 25 litrdan 50 tonna suvni bu nima deydi? Zaxira ushlaydigan. Bu tayyor uji filtrlangan suv 2ta bochkada emalirovani ichimlik suviga qadar mo'ljallangan bochkalarda bu yerda saqlanib, bu yerdan quyib beriladi. Endi yo'qora opa, bugungi kunda tadbirkorlarning faoliyatiga urg'u berilgan paytda birinchi darajali masala o'sha ish o'rni masalasida. Sizda demak, bu borada ish o'rinlari juda ham ko'p yaratilgan, to'g'rimi? Ayol bo'lishingizga qaramasdan ish o'rni ko'proq yaratgansiz. Nechi kishi bu yerda hozir ish bilan ta'minlangan? Suv seximda 10 kishi, o'sha mavsumiy 4 oy bo'lsa ham, 4 oy ishlasak ham 10-12 kishi ishlaydi, ish bilan ta'minlangan. Suv sexini o'zida. Ha, qog'ozni qayta ishlashda? Qog'oz qayta ishlashda 6ta, 3ta ayollar daftaridan ayollarni olganman. 3ta erkaklarim bor. İşlaydigan.
Gavhar opa, hozir siz yuqorida ham aytdingizki, Zarkentda o'sha har bitta xonadonda uzum yetishtiradi. Demak, biz hozir kelgan xonadonimiz aynan shunaqa bir uzumchilikda yetishtiradigan va uy sharoitida muzlatishgan xonadonlardan bittasi. Bu yerda bular qancha uzum yetishtirishadi? Muzlatgich hajmi qay darajada? Hozir mana bu dehqonimizning uyiga hozirgi kunda kim xonadoni bu? Sayful akani xonadonlari. Bular hozir o'zini mana yetishtirayotgan uzumlarini masalan 20 tonnagacha o'zi saqlab, uy sharoitida saqlab, keyin narxi chiqqandan keyin masalan klasterlarimiz kelgandan keyin narxi to'g'ri kelsa, uy sharoitidan qishki kunida yangi, svej uzumni sotadi. Sotishadi. Keling, mana shu xonadonga kirib, hozir demak Sayful aka bilan bir tanishamiz. Uzumchilik so'zlar gapirsak-a? Sayful aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Shartlashib kelinglar. Sayful aka, hozir Gavhar opa bizaga siz haqingizda gapirib kelyapti. Ya'ni Zarkent qishlog'ida o'zini xonadonida muzlatgich, xonadon sharoitida muzlatgich qilib, uzumini saqlab, vaqti kelganda, ya'ni uzumning narxi ma'lum bir miqdorda oshganda sotib daromad qiladigan xonadonlardan bittasi deyishdi-da. Sizlar xonadoningizda qancha uzum yetishtirasiz, qancha uzumni saqlaysiz va daromad qanaqa? Daromad yetarli, yaxshi. Uzum yetishtiramiz, endi o'ziga qarab 10 tonna, 15 tonna uzum yetishtiramiz, yerlarimiz bor shu. Muzlatgich, xonadoningizda muzlatgich qancha uzumni saqlaydi? 40 tonna uzum saqlaydi. 40 tonna uzum saqlaydi. Demak, bir yilda hosildorligingiz qanaqa? 40 tonnagacha uzum yetishtirasizmi? Yo'q, sal kamroq bo'ldi. Sal kamroq, demak-a? Ha, kamroq. Va mavsum kelgan paytda, ya'ni uzumga talab oshgan paytda sotasiz. Ha, sotamiz, o'shani sotamiz. Oilaviy daromad qanaqa sir bo'lmasa, qancha daromad qilasiz? Endi 100 million atrofida bor-da. Ha, demak, har bitta mavsumda 100 million atrofida daromad qilasiz. Endi haligi rasxodsiz. Rasxodsiz. Ha, rasxodi bor. Xonadonda o'sha xonadon a'zolarini mehnat evaziga. Ha, mehnat. Shu sof foyda demak 100 million. Sof foyda 100 millionga bormasa ham, lekin sal mundoqroq bo'lishi mumkin. Rasxodi bilan 100 millionga boradi-da. Aynan bugungi kunda uzumchilikka e'tibor juda ham kuchli, ayniqsa Parkentda, Parkentning Zarkentida. To'g'rimi? Umuman yaratib berayotgan sharoit qanaqa sizga? Sizni qo'llab-quvvatlash uchun nimalar qilinyapti va sizga nimalar qilib bersa yana ham bir uzumchiligingizni mana shu biznesingizni rivojlantirishingiz mumkin. Endi avvalambor har bir bunaqani xo'jaligi o'ziga bog'liq. Ishlash, mehnat qilish o'sha o'zining ishchilari bilan kelishib ishlasa bo'ladigan narsa. Qilsa bo'ladi o'zining ishchilari bilan. Hozir bitta shunaqaki, men davlatdan kredit olganim yo'q. O'zingizning mablag'ingiz yo'q. Sabab, o'zimiz aloqa qildik. Lekin mana xullas balachaqa boqyapti, tichilik qilyapti, ish yomon emas. Endi qurilish qilish mumkin. Kredit olish kerak, u endi bizaga sal kredit chiqqanaqasi yo'q. O'zimizni o'zimiz amallayapti, muhtojlik joyimiz. O'zingiz o'zingiz yetadi hozirga. Davlat tomonidan sharoitlar yaratib qo'yibdi, endi bu mana nalogdan boshqadan sharoitlar bor, bular yaxshi. Davlat tomonidan hozir yana yangilar chiqyapti-ku, o'shanaqa narsalar bor. Hozirgi vaqtda mana bilasizki, elektr energiyasi bilan bog'liq limit deymizda, o'sha limitni joriy qilingani sizni xonadoningizda ekanda, bitta xonadonga 200 kilovatgacha bor endi limit. Sizda mana shu masalada qiynalib qolmayapsizmi? Limitni oshib ketish elektr toki bilan bog'liq muammo yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sabab bu yerda bu hozir xaladinli muzlatgich bunaqa qotdi ishlamaydi. Agar yaxshi qurilgan bo'lsa, bir cho'tkada misol 4 soat, 5 soat ishlaydi. U jo unaqa limitga bog'liq joyi yo'q. Jo unaqa og'irlik tushmaydi. Og'irlik tushmaydi. Sabab mana hozir uchdik. Uchdi, mana uchib turibdi. Sovutgandan keyin o'zi o'chadi. Ha, keyin xullas bir cho'tkada 4 soat, 5 soat ishlaydi. Bu davlatga ham ziyoni yo'q, shunchaki bizga ham ziyoni yo'q. Endi sizga o'xshab qilingan qurilish yaxshi bo'lsa bo'ldi. Sizga o'xshab o'zini xonadonida mana shunaqa uzumchilikda yetishtirmoqchi bo'lganlar, uzumchilikka qiziqayotganlar va mana shu biznes qilmoqchi bo'lganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz va ish boshlash uchun nima qilish kerak? Mana shu muzlatgichingiz 40 tonnaga chiqaradigan muzlatgichni qurish uchun taxminan qancha mablag' sarflash mumkin ular? Taxminan endi bunga hozir 150 million atrofida mablag' ketadi. Endi keyin qurilishga bog'liq, qanaqa joyga tushishiga bog'liq, o'sha hali hujjatlar qilayotganda ko'rish kerak, qanaqa joy. O'shanga qarab mablag' ko'tishi, kamroq, ko'proq ketishi bog'liq bo'ladi. Sabab joy tanlaysiz, boshqa haligi meni o'zi olib kelib shu elektr energiyasi o'shalar ta'minoti hammasiga bog'liqda bu ketadigan pul mablag'i o'shalarga bog'liq. Keyin man agregatlarga agar davlat tomonidan qanaqadir lugota berib topishga yordam bersa qanaqadir osonroq kechadi. Bular hozir cherez bo'lgandan keyin bu bizaga qimmatga tushib ketadi. Qimmatga tushib ketadi. Maslahat bergan bo'larmidingiz? Masalan, qilsa bo'ladi, qilsa bo'ladi. Kimlargadir o'shani qilish uchun. Ha, qilsa bo'ladi. Endi haligi o'zini sharoitiga qarab qilsa bo'ladi. 10 tonnalik, 20 tonnalik o'shanga qarab qilsa bo'ladi. Endi kimgadir
o'sha 10 tonnalik kerakdir, yetadi o'sha. Kimgadir 50 tonnalik, kimgadir 100 tonnalik, o'shanga qarab qilsa bo'ladi. Imkoniyati yo'q. Imkoniyati yo'q. O'sha o'zining hosildorligiga qarab. Bugun Zarkentda ma'lum va mashhur uzumi qaysi uzum va umuman bugun xaridorlar ko'proq qaysi uzumni so'rashadi sizlardan? Hozir asl eng ko'p nima bilan biladi hozir bizda rizamatni qora uzumda kishmishda. Ikki xil uzumga? Ha, hozir bozorda mashhur. Bozor sevar, talab kuchli. O'sha rizamat otam bilan kishmishimiz o'zimizni qora kishmishimiz. Siz faqat shu ikki xilini qilasiz? Yo'q, menda boshqa xili ko'p. Nech turda? Rizamat, rizamat bor, kishmish bor, toypa bor. Shu. Uch xil uzum bor. Uch xil uzumimiz bor. Bugungi kunda demak ikki xilliga talab juda ham ko'p. Endi toypa ham ketadi, unga sal bor hali. Qishda vaqtli unga. Toypa ham yaxshi. O'sha bizlarning sharoitda uchtalasi yaxshida, endi bizda hali sharoitda unaqa hali damski parchi deymiz, qishanglar qancha ketmaydi ham, keyin bizda eshitish qiyinroq. U hozir tomonlarda endi ular yaxshi. Issiq bo'lib keladi. Zarkentda sizga o'xshab xonadondan o'shanaqa bir daromad ko'rayotgan xonadonlar juda ham ko'p, a? Ko'p, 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 juda ko'p. O'zaro bir gaplashib qolgan paytda, o'zaro bir to'yda deymiz, qanaqadir bir ma'rakalarda deymiz, yig'ilishib qolgan paytda bir uzumni yangi navlari xususida ham qanaqadir bir takliflar bo'ladi, bo'ladi. Deylik, shu uzumni yangi navini yaratadigan ma'lum bir nima deydi? Institutlar bordir, to'g'rimi? Ular bilan maslahatlashish va umuman shu masalalarda qanaqadir bir yangiliklar bormi? Bor, maslahatlashamiz, ko'pincha shunaqa gaplar bo'ladi, bo'ladi. Mana bir yig'inda hali siz aytgandek shunaqa joylarda o'tirib gaplashamiz. Har xil naqalari bor, sortlari bor, o'shalarda o'zi gaplashsa. Endi hozir mana ektik biz. Naqani ektik? Yangi nav. Yangi nav, sug'diyoqni ektik, hosilni oldik, mayizga endi. Keyin ishga naqa. Faqat mayiz uchun, ha? Mayiz uchun. Lekin sifati yaxshi. Sug'diyoqni qachondan boshlab egala boshlandi? Qachondan? Hozir mana shu 3 yil, 4 yil bo'ldi mayizga. 4 yil. Shu hosil kirdi, uyga kirdi. Ultra ham kirgandi, bu yil ham kirdi uyga. Mayizga endi bu. Bitki kirmaydi, xaladini kirmaydi, mayizga solamiz. Mayiz uchun, ha? Sug'diyoqni bu. Soyakki mayiz, ilinib. Soyakki ilinib osiladi, yaxshi bo'ladi mayizi, sifatli uzumimiz yaxshi bo'ladi. Endi ja dasturxonga bo'lmaydi, lekin mayizga zo'r, yaxshi. O'shanaqa sortlari kelyapti. Yana bir ikkitasini aytdi bolalar. Olib kelamiz, qilib deydi, bu yil olib kelolmadik. Vodiy tomondan olib kelolmadik. Keyingi yilga xudo xohlasa niyat bo'lsa olib kelamiz, ko'ramiz. Ya'ni o'zimizda sharoitda. Bu uzumchilik bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Ota bobolaringiz ham uzumchilik bilan shug'ullanib kelgan bo'lsa kerak, ha? Rahmatli oyim ko'chat bilan shug'ullangan. Onam aziz bular biladi, Zarkatda ko'chat yetishtirib sotgan. Uzumni, gilosni, olmani o'sha avlod kelyapti, o'sha shug'ullanib keldik o'sha o'zimizni avloddan qolgan. Siz o'zingizga necha yil bo'ldi uzumchilik bilan mashg'ul? Men daromad ola boshlaganingizga, uzumchilik cho'g'ayotganingizga. Kidata 97-chi yil, 95-chi yilda boshlaganmiz. Yer olganmiz kolxozdan. O'sha yildan boshlab shirkat xo'jaligi edi, shirkatga oldik, keyin fermer xo'jaligiga aylantirdik, mana shunaqa shunaqa bo'lib. Rahmatli rais bo'ttiriga o'sha yer bergan 97-chi yillarda yer berdi. Birinchi 96-chi yilda bo'lsa 7-chi yilda olganman. 5 hektar yer. O'sha yerdan sekin-sekin o'zi Parkentda uzumchilik tarixi qachonga borib taqaladi? Bu ancha bo'lsa kerak, uni bilmadik biz ancha. Ancha yillik, ha? Ancha yillik. Sabab Rizamat otani kelib chiqishi ham Zarkatdan deyishadi. Ha, Zarkentda. Rahmatli, rahmatli o'zimizni Qahramon Toja otam aytgan. Shu Valgin jigoy joyimizda Saypillar o'sha yerda ekilgan Rizamat otani, o'sha Rizamat otani o'sha yerda navoni yaratgandir deydi endi. Bizga shunaqa aytgan o'sha kishi. Mayiz yerayotganda gaplashib, ko'p gaplashardik. O'shanda shunaqa degan. Shu Zarkentda yaralgan shu. Rizamat otani navo shu yerda yaralgan deb. Shunaqa gap endi bu. Qaraylar bilmasa biz ham qaradik-ku, bilmasa o'shanda nima qilar. Necha yoshdasiz? 65. Umringiz uzoq bo'lsin ilohiy. Rahmat. Samimiyat uchun, suhbat uchun, qiziqarli ma'lumotlar uchun.